Assalomu alaykum chorbaqov savonachilari va YouTube ishqibozlari. Bugungi video roligimiz Toshkent viloyati Qibray tumani madaniyatda joylashgan. Bu yerda sog'in sigirlar, faqat sog'in sigirlar. Bugungi sana 22 yanvar 2022 yil. Birinchi qorin, ikkinchi qorin, uchinchi qorin. Sog'inlar ko'rsatamiz. Mana bitta-bitta nechinchi qorin, necha litr sut berishini narxlarni tanishtirib o'tamiz. Mana bu ikkinchi qoringa 26 ta suti bor. Buni 24 so'ralyapti. Hozir aytayotgan narxlar faqat so'ralayotgan narxlar, ya'ni tepasiga kelsangiz normal kelishtiradigan joyi bor. Mana bu uchinchi qoringa bolasi urg'ochi 24 ta suti bor. Oyoq qo'llari sog' 4 ta suskasi ishlaydi. Buni 22 million so'rayapmiz, buni ham kelishtiradigan joyi bor. Ham o'rtada oqdi bolasi urg'ochi 23 ta suti bor. Buni 23 million so'rayapmiz ona bola. Buni ham kelishtiradigan joyi bor. Ham ikkinchi qoringa sog'in. Mana orqalari. Buni 27 ta suti bor. Buni ham ona bola 23 million so'rayapmiz, kelishtiradigan joyi bor buni ham. Bu faqat so'ralayotgan narxlari, kep savdolashib, talashib, tortishib olaverasiz. İdeal mallar, hiç qayerda hiç qanaqa nuqsoni yo'q. Hurmatli obunachilar, sutlarni ikki mahal kelib bemalol sog'ib sinab ko'rishingiz mumkin. Ertalab kechqurun. Mutlaqo aybi yo'q mallar.